Mana maktabni bitirganimizga ham 5 yil bo'pti. Ustozlar bilan maza qilib o'tirdik. Ulug' esingdami qachon sevgi izhor qilganing? Nima? Esingizdami qachon sevgi izhor qilganingiz? Shunaqa bo'lsin. Qalaysan Ulug'? Yaxshimisan? Ustoz qachon aytdi? Qarangiz. Voy, qo'rqitib yubording Ulug'. Sanda gapim bor edi. Xo'p, gapir.